O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligining 2022 yil 21 fevral kunidagi ichki ishlar organlarida fidoi ayol xodima ko'rik-tanlovini tashkil etish va o'tkazish tartibi to'g'risidagi tegishli buyrug'iga muvofiq 8 mart xalqaro xotin-qizlar kuni munosabati bilan Buxoro viloyatida o'tkazilishi rejalashtirilgan 3-chi respublika xotin-qizlar forumi asosida zakovat intellektual o'yinini tashkil etish belgilangan. Shu munosabat bilan Surxondaryo viloyati ichki ishlar organlarida ham zakovat intellektual o'yinining viloyat bosqichi o'tkazildi. Mazkur tanlovda viloyat ichki ishlar boshqarmasi sohaviy xizmatlari 15 ta shahar tuman ichki ishlar bo'limlaridan tashrif buyurgan xodimalar ishtirok etishdi. Bunda xodimalar savol-javob asosida bellashdilar. Qizg'in va qiziqarli kechgan tanlov yakuniga ko'ra yoshlar jamoasi 3-chi o'rinni, Femida jamoasi 2-chi o'rinni, Qaqnus jamoasi 1-chi o'rinni qo'lga kiritib, respublika bosqichida ishtirok etish huquqini qo'lga kiritdi. Tanlovning g'olib va sovrindorlari boshqarma rahbariyati tomonidan diplom va qimmatbaho esdalik sovg'alar bilan taqdirlanishdi.